Xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektor lavozimi ochilgani bu birinchi navbatda shu ayollarimiz oldin faqat profilaktika inspektoriga murojaat qilishgandi. Ular o'zligini, muammosini, fikrini bildirishga uyalishardi. Lekin mana hozir bizga ayol bo'lib turib, o'sha ayollar bizga bemalol o'zining dardini, o'zining ichki dunyosini, ichki muammosini hammasini gapirib, o'zligiga bemalol gapirishligi mumkin-da. Shunga biz o'shalarning hammasi muammosini o'rganib, ularga yordam beramiz. Ayollarni o'rganganimizda zo'ravonlikka uchrayotgan ayollarga himoya orderi rasmiylashtirib beramiz. Bir oy 30 kun muddatga himoya orderi olishgandan keyin ham bizga ayollar murojaat qilishadi, rahmat deyishadi. Chunki ko'pchilikning oilalari yarashib ketadi shu paytda. Yarashgan oilalarga kelib, o'sha yerga qo'ng'iroq qilib, rahmat deyishadi shu himoya orderi berganingizga ham. Mani xo'jayinimlar muomalalari, o'zlarini yurish-turishlari o'zgardi. Sizlarga juda ham katta rahmat. Biz xursandmiz shunaqa lavozim ochilganidan deb bizga shu ayollar ham kelib rahmatligini aytib ketishadi. Ishga joylashtirish bandli bo'limlari bilan ishga joylashtiramiz. Moddiy yordam olishgan shu mahallalarda hozir ayollar daftari joriy etilgan, temir daftari, shu ijtimoiy himoyaga muhtoj ayollarni reyestri o'sha kiritilgan, o'sha daftarlarga mahalla bilan birgalikda. O'zi bizning ishimiz mahalla bilan xotin-qizlar bilan faollar bilan birgalikda hamkorlikda ishlash. O'sha ular bilan birgalikda o'sha xonadon-xonadon yurib, uy-uy yurib o'rganamiz ayollarni muammosini, ko'rib chiqamiz. Nogiron ayollarimiz bor, ularni ishga joylashtirish ham muammo bo'ladi. Lekin o'sha bizning tavsiyamiz bilan ham borib gaplashib, ishga qabul qilishadi. Probatsiya ro'yxatida turuvchi ayollar bilan spirtli ichimlikka rujuq qo'ygan, ruhiy giyohvand ayollar bilan ham profilaktik suhbatlar o'tkazib boramiz. Ularni muammosini o'rganib, ularga yordam berishga harakat qilamiz. Oldin masalan, o'sha unaqa tizim bo'lmaganda, o'sha ayollar o'sha probatsiyada turgan ayollar ham, muqaddam sudlangan ayollar ham erkak profilaktika inspektorlaridan qanaqadir qo'rquvligi bo'larmidi yoki uyalisharmidi. Bizga hozir bemalol o'zligini muammosini ham aytishadi. Prezidentimiz tomonidan xotin-qizlarga qaratilgan e'tibor uchun qizlarim Men kuchli ayolman sahifasida o'qib chiqishdi. Bittasi massajga, bittasi kosmetolog bo'ldi. Hozirgi kunda ikkalasi ham ish faoliyatini olib boryapti. Men bundan xursandman. Bitta ayolimiz murojaat qilganlar, qizlari pasportlarini yo'qotib qo'ygan ekanlar. O'sha ayol bilan qizlari bilan gaplashib, o'sha muammolarini o'rganib, pasportda yordam berdik. Nimasi menga yana ta'sirli bo'ldi. Mana 1 yildan oshdi. Pasport olib berganimizga. Lekin mana mashin bu yil hayit kuni menga qo'ng'iroq bo'lyapti. Telefonni qo'ng'iroq o'sha telefonimni olsam, o'sha ayol menga telefon qilib, "Men sizning telefoningizni o'shanda yozib qo'ygan ekanman. Men bugun bayram kuni, hayit kuni, o'sha siz menga esimga tushdingiz. Men sizga shunda anaqa rahmat demoqchiman sizga. O'shanda juda ham katta yordam berdingiz. Bergansiz, o'sha qizim hozir xursand, ham ishga joylashtirgansiz, ham pasportni olib bergansiz. Sizga rahmat aytmoqchiman" deb. Xotin-qizlar inspektori Abzalova Shahnoza Ganiyevna bilan biz muntazam ravishda hamkorlikda ish olib boramiz. Xotin-qizlar muammosi bilan kelgan xotin-qizlar bilan o'sha muammolarni o'rganib, xohlasa va mahalla idorasi kelgan bo'lsa, mahalla idorasiga chaqiramiz yoki xonadonlarga xonadon-xonadon yurib, xotin-qizlar muammosini o'rganib, manzilli yordam ko'rsatamiz. Ayollar daftari bilan shug'ullanamiz. Har payshanba profilaktika kuni probatsiyada turgan, PXTda turgan xotin-qizlar bilan shug'ullanib, ularning muammosi bilan ishlaymiz. Ishsiz xotin-qizlar bo'yicha yarmarka bo'ldi. Shunda ham o'sha telefon orqali suhbatlashib, xotin-qizlar inspektori bilan ishsiz xotin-qizlarni o'sha yarmarkaga olib borib, yaqinda bitta fuqaroyimizni, ishsiz fuqaroyimizni jamoat bittasini jamoat ishga joylashtirdik. Bittasini o'sha o'quv markaziga yo'llanma berganmiz. Har kuni ertalab ishga ketayotganimda
o'sha yo'lda o'ylab ketaman. Ishqilib bugun mahalla tinchmikan? Ayol qizlarimizda hech qanaqa muammo yo'qmikan? Agar hammasi yaxshi bo'lsa, biz tinch bo'lsa, biz ham xursand bo'lamiz. İçki işler idoralarda 22 yıldan beri hizmet alıp boryapman. Judayam ko'p yutuqlarga erişdim. En faol xotin-qizlar masalalari katta inspektorlik tanlovida ishtirok etib g'olib bo'lganman. 2020-yil, 2022-yil shu xizmatimni rahbarlar munosib ko'rib menga a'lo xizmatlari uchun ko'krak nishonini munosib ko'rishgan. İçki işler idoralarda ishlash albatta ayol kishiga juda ham qiyin, chunki uy ro'zg'ori bor, bola farzand tarbiyasi bilan birgalikda o'sha ishimizni ham birgalikda olib borishimiz kerak. Lekin bu borada shu meni turmush o'rtog'im menga yordam berardilar. Masalan, bir xilida kech kelsam ishdan to'r uchinardilar, bir xilida kechroq bo'lib qolsa ovqat ham qilib turardilar. Bolalarni maktabdan, bog'chadan olish kerak bo'lganda ham sizga yordamlar tegan. Ishimiz og'ir, vaqtimiz juda ham ko'proq ishda o'tsa ham, lekin men shu adabiyotni yaxshi ko'raman, kitoblarni yaxshi ko'raman o'qishni va meni eng sevimli shoirim bu Aleksandr Sergeyevich Pushkin. O'sha maktab chog'idan uni o'qib, yaxshi ko'rib, sevib she'rlarini yodlab yuramiz. Shu darajada maktabdagi yodlagan she'rlarim haligacha esimda. O'sha men sinimi o'g'li davom ettirsa kerak deb o'ylayman kasbimni, chunki bizangi mehmon kelganda meni bosh kiyimimni oladi-da, kiyib oladi-da, keyin men ichki ishlar xodimiman, menga chez beringlar deb aytadi. Biz ham xudo xolisa bu dishi general deb kulib qo'yamiz. Endi bizning ishimiz ko'p roshu ayollarni o'rganib, ularning muammolarini o'rganish, ularga yordam berishdan iborat bo'lgani uchun shu meni o'zimni yordamim kimgadir foydasi tegayotganligidan men juda ham xursand bo'laman va o'zim kasbimni yaxshi ko'raman. Shu meni orqali o'sha ayollar, o'sha fuqarolar xursand bo'layotganidan o'zim ham xursand bo'lib, yana ko'proq yordam bergim kelaveradi.